Enrico Serini brendidan ветровка kelgan, обзор qilib beraman. 3 xil ranglari: qora, to'q jigarrang va темный синий ranglarda. Yaqinroq ko'rsatamiz. Mana bu yoqalari вязка matodan bo'ladi. Qo'li вязка mato, old qismi esa плащёвка matodan iborat. Ya'niki har qanday yomg'irli havolarga bemalol kiyib yurasiz. Beli va qo'li manjetdan iborat. Mana bu cho'ntaklarga e'tibor beramiz. Magnitli bo'lib, birdaniga yopishib oladi. Ikki tomonni ham birdaniga ko'rsatib o'tamiz. Astarlarga e'tibor beramiz, juda ham sifatli astarlar ishlatilingan, ichi ham issiqqina bo'ladi. Moslashuvchanligi, ya'niki tanangizga zo'r turadi, suvni o'tkazmaydi, yomg'irli havolarga bemalol kiysangiz bo'ladi. Havo o'tkazuvchanligi ham juda ham yuqori va shamolga ham chidamli. Ushbu ветровка larimiz M dan 3XL gacha. Agar narxini bilmoqchi bo'lsangiz, izohlarda plyus belgisini qoldiring.